videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz agar kanalda mehmon bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling salom muxlislar ushbu video umringizni 35 besh yilga uzaytiruvchi ma'lumotlar haqida umr juda qisqadir kundan kun oyma oy yildan yilga bizga ajratilgan vaqt idishidan umr o'tib ketmoqda getiburg universiteti olimlarining yaqinda chop etgan tadqiqotlari natijasiga ko'ra insonning olib borayotgan hayot tarzi umr davomiyligiga ta'sir ko'rsatar ekan to'g'ri turmush tarzi esa irsiyat va tabiiy sharoitlardan ko'ra muhimroqdir shunday ekan hayot tarzini o'zgartirar ekanmiz biz umrimizning uzayishiga imkon yaratamiz quyida umr uzayishiga sabab bo'luvchi ko'nikmalar haqida aytib o'tamiz birinchi ma'lumot doimiy jismoniy faollik mashq turidan qat'i nazar istalgan jismoniy faollik uzoq umr ko'rishga xizmat qiladi amerika milliy saraton instituti tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki sport bilan muntazam shug'ullanish inson umrining 4.5 yilga uzayishiga xizmat qilar ekan 21 yoshdan 90 yoshgacha bo'lgan olti yuz ellik ming odam ishtirok etgan sinov shuni ko'rsatadiki kuchli va toza havoda olib borilgan mashqlarning samarasi ko'proqdir og'irlikni nazorat qilish kayfiyatni yaxshilash garmonlar muvozanati xotiraning yaxshilanishi suyaklar mustahkamligi xolesterin miqdorining kamayishi va ovqat hazm qilishni yaxshilash bularning barchasiga jismoniy mashqlar yordamida erishiladi ikkinchi ma'lumot ko'proq yong'oq ratsionni turli xil yong'oqlar bilan to'ldirish kerak loma Linda universitetining olimlarining tadqiqotiga ko'ra yong'oqni haftasiga 5 marta yegan inson 2.9 yil ko'proq umr ko'rar ekan o'ttiz ming odam ishtirokida o'tkazilgan sinov shuni isbotladiki yong'oqlar yuqori qon bosimi xavfini xolesterin miqdorini kamaytiradi yurak urishini yaxshilaydi va diabetda foydali hisoblanadi yong'oqlardagi oqsil va yog' to'q tutadi bu esa o'z navbatida vazn kamayishiga xizmat qiladi uchinchi ma'lumot tana vaznini nazorat qilish insonning jismoniy holati sog'lomligini tana vazni indeksi orqali bilish mumkin alabama universiteti olimlarining ta'kidlashlaricha ortiqcha vazn umrining qisqarishiga sababchi bo'lishi mumkin tanadagi yog' diabet yurak kasalliklari insult uyqudagi apnoyi nafas to'xtab qolishi yo'g'on ichak saratoni va boshqa bir qancha kasalliklarning rivojlanish xavfini kuchaytiradi to'rtinchi ma'lumot xursandchilik va pozitiv fikrlash tadqiqotlarning ko'rsatishicha hayotga pozitiv qarash va kulgu uzoq umr ko'rishga xizmat qilar ekan keksa insonlar orasida o'tkazilgan sinov shuni ko'rsatadiki qarish jarayoniga pozitiv nazar bilan qaraganlar yetti yil ko'proq umr ko'rganlar pozitivlik va kulgu yuz yoshga kirib yurgan insonlarning asosiy sifatlaridan biridir pozitiv fikrlash miyaning uzoq vaqt davomida qaramay turishini ta'minlaydi xotiraga ijobiy ta'sir ko'rsatadi tushkunlikni ketkazadi va hatto alsgeymer kasalligiga qarshi kurashadi oddiy kulguning ruhiy zarba garmoni bo'lmish kortizolni kamaytirishdagi ta'siri dorilarnikidan kam emas beshinchi ma'lumot xom sabzavotlar sabzavotlar chindan ham foydalidir kuniga kamida oltmish gramm sabzavot yegan insonlar ikki yil ko'proq umr ko'rar ekanlar tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki issiqlik ishlovi berilmagan sabzavotlar organizmga samaraliroq ta'sir ko'rsatar ekan pazandachilik ishlovi sabzavotlardagi antioksidantlarning ellik foizini olib tashlaydi oltinchi ma'lumot og'iz bo'shlig'i gigiyenasi og'iz bo'shlig'ining tozaligi muhim omillardan biridir og'iz bo'shlig'idagi bakteriyalar tanadagi yallig'lanish jarayonini keltirib chiqarib yurak qon tomir kasalliklari insult diabet va autoimmun kasalliklariga sabab bo'lishi mumkin muntazam ravishda tish tozalovchi iplardan foydalanish inson umrining olti yarim yilga uzayishiga sabab bo'lar ekan yettinchi ma'lumot turgan holatda ishlash kunni o'tirgan holda o'tkazish yaqin 3 yil ichida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan o'lim xavfini 40% ga oshiradi o'tirgan vaqtda qon aylanishi kamayadi kaloriyalar kam sarf qilinadi moddalar almashinuvi yomonlashadi tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki kun davomida 3 soatdan ko'p o'tirmaslik inson umrini 2 yilga uzaytirar ekan 8 ma'lumot do'stlarning ko'p bo'lishi avstraliyalik 1500 nafar 70 yoshli insonlar ishtirokida olib borilgan tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki keng do'stlar davrasi bilan muloqot qilish inson umrining 7 yilga uzayishiga xizmat qilar ekan gap shundaki do'stlik oksitotsin garmonining ko'payishiga xizmat qiladi bu garmon esa miyani tinchlantirish xususiyatiga ega bo'lib qon bosimining normallashishiga ortiqcha vazndan xalos bo'lishga va kasallikdan keyin tezda oyoqqa turishga yordam beradi